Assalomu alaykum Greenline hurmatli obunachilari. Olmazor tumani 5qo'rg'on mahallada 3 sotuvli yevro uchastkamizda sotuvdi. 6ta xona, 2ta xol, kuxnya va podvallari ham bor. Sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Juda ham yaxshi narxda, yaxshi tinch mahallada joylashgan. Ko'rishingiz mumkin, alikapon qilib qo'yilgan, eshikdan kirganda 2ta mashinaga joy. Letnya kuxnya. Uy ichlari polnosti mebellar bilan jihozlangan. Hammasini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Narxi ham juda ham yaxshi. Videomizni oxirigacha ham ko'rishingizlar tavsiya beramiz. Videomizni oxirida narxini aytib o'tamiz. 6 ta xona aytib o'tganimda 2 ta xol, 5 ta sanuzel. Bu yerda mana eshikdan kiradigan joyimiz, glavniy vход. Eshikdan kirganda o'ng qo'limizda oilaviy o'tirgani joy qilingan, ko'rishingizlar mumkin. Xol. Bu yerda mana garderobniya. Patologlarda atajent elementlar ishlatilgan. Chap qo'limizda kuxnya. Mebel texnikalar polnosti qoladi. Ko'rishingizlar mumkin, akkuratni qilib qo'yilgan. Bu uchastkada odam bunaqa ko'p yashamagan, polnosti svejiy holatda. Bu yerda mana zal. Kattagina zal, ko'rishingizlar mumkin. Stol hamma narsa qoladi, konditsionerlar, texnikalar. Yaxshi abo'ylar, yaxshi eshiklar qo'yilgan, ko'rishingizlar mumkin. Birinchi etajda planirovka juda ham yaxshi. Xol, zal, kuxnya plus. Bu yerda razdelni sanuzel i spalni joylashgan. Spalni ham razmeri kattagina, oynalari orqa hovliga qaragan. Orqa hovli ham bor, ozgina bitta kladovkaga mo'ljallangan xona. Sizlarga uchastkamizning ikkinchi etajini ko'rsatib o'tamiz. Ikkinchi etajga chiqqanda mesh komnatni xol, bu yerda mana bitta spalni mebellar qoladi, lyustralar. Bu yerda mana oynalar ko'chaga qaragan. Havo aylanishi, quyosh tushishi hammasi polnosti hisobga olingan. Bu yerda razdelni sanuzel. Ikkinchi etajda ham bitta kattagina zal bor. Mebellar ahamiyat berishlar so'raymizdan juda ham chiroyli. Katta oynalar qoldirilgan. Yaxshi mo'shi abo'ylar. Plus, ya'ni 2ta xona bor. 2ta detskiy ilaji sotiladigan odamlar o'zingizlar to'g'rilab mo'ljallaysizlar, spalni qilsa ham bo'ladi. Butun uchastka bo'yicha faqat shu mebel, mana shu xonadagi yana bitta detskiy xonadagi mebellar olib chiqib ketiladi, qolgan hamma mebel texnikalar qoladi. Bu yerda mana detskiy xona. Oynalar ko'chaga qaragan. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli, odam ko'ziga yoqadigan stilda qurib bitkazilgan uchastka. Plus mini balkoni ham bor. Uchastkada bitta katta oila yashashi uchun hamma shart-sharoitlar qilingan. Sizlarga finalni vidka uchastkamizni ko'chadan ko'rsatib o'tamiz. Finalni vidka uchastkamizni ko'chadan fasadni vidini ko'rishingiz mumkin. Oldida akvatoriya bor, zelena zona, ilizi mashina qo'ygan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Juda ham yaxshi lokatsiyada joylashgan, tinch mahalla. Narxlar kelishiladi. Pastda shu uchastkani egalarining nomerlarini qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat, xayr sog' bo'linglar.